Aholining uy joyga bo'lgan talabini qondirish maqsadida butun mamlakatimiz bo'ylab keng ko'lamli qurilish, bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Nafaqat markaziy shaharlar, balki viloyatlarning eng chekka tumanlarida ham yangi O'zbekiston massivlari barpo etilayotgani shaharzostlik an'analarini davomiyligini ta'minlaydi. Xonqa tumanidagi ishlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Mana Xonqa tumanimizda aholimizni uy joy bilan ta'minlash bo'yicha 2021-2022 yillarda bir qancha ishlar amalga oshirildi. Jumladan buni tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, mana Do'stlik mahallamizda 5 qavatli 6 ta binomiz 120 ta oilaga topshirildi. Shuningdek, Yosh kuch mahallasida ham yangi O'zbekiston massivida 5 yillik reja ishlab olganmiz. 52 ta ko'p qavatli binolar topshirish rejalashtirilgan. 2022 yilni o'zini oladigan bo'lsak, 5 ta 9 qavatli binomiz 268 ta oila a'zolariga topshirish reja qilib olganmiz. Shuningdek, uy joyga muhtoj aholimizni uy joy bilan ta'minlash maqsadida to'liq subsidiyalar ajratilmoqda. Shuni yana alohida aytib o'tishimiz kerakki, 5 yil ichida 3000'dan artık aile azalarına bize ülke etkilerini tapışırışına alakadar reca kılıp ağamız ve bu işler reca grafik esasında emelge aşırılmakta. Mene kürtürüz ki bu Do'stlik mahallesinde hem 6'da binamız bugün öz egelerini taptı ve kağıtla tapışırıldı. Xonqa tumanidagi Shirin mahallasi mana ko'rib turganingizdek juda ham bir obod manzillardan biri. Bu tomonda 5 qavatli 3 ta uyda 90 ta xonadon qurilgan va bu erta bahorda o'z egalariga topshirilgan edi. Va e'tiborli jihati mana 5 ta uy esa uy joyga muhtoj bo'lgan 5 ta oilaga bepul tarzda berildi. Yaqinda istiqlolning 31 yilligi arafasida ushbu uylar tantanali tarzda o'z egalariga topshirilgan edi. Hozirda hayotlarida yangi sahifa ochilgan bu yurtdoshlarimiz mamnun bo'lib ushbu uylarda umri guzaronlik kechirmoqda. Shu prezidentimizga kerak ekanmiz. Shunday prezident shunday imoratlarni berdi. Bepul berdi. Hammasi bepul. Televizori bor, xolodilniki bor, hamma sharoiti bor. Hamma narsasi bor. Mana uyini ko'rib turibsiz. Mana uylar qanday chiroyli qurilgan mana. Quvonchimiz ichimizga sig'maydi. Orzingizdagi uymi? Orzimdagidan ham ziyoda uy. Mingdan ming rahmat. Nechta farzandingiz bor? 3 ta farzandim bor. Qanaqa sharoitda yashagansiz? Noturar joyda 2 xonali uyda yashaganman. 25 yil oldi yashab kelyotirdim shu xonadonda. Mana kelinlarim bilan yashayman mana shu uyda. Hayotimda shunday yangilik bo'ldi. Bunday yangilikni kutmagan edim. Yurtimizda mana insonning qadri ulug'lanayapti. Qadri ulug'langan insonlarning biriman mana men ham. Mana shu uylardan biri mana San'atbek va Maqsudaxonlarga ham berilgan. San'atbek, mana ko'rib turibmiz, uylar juda ham shinam, har tomonlama shart-sharoitlarga ega. Xo'sh, hayotingizdagi bu o'zgarishdan xursandmisizlar? Ha, xursandmiz albatta. Bizning hayotimizda eng yaxshi kun, eng baxtli kun deb o'ylaymiz. Biz umuman buni tasavvur qilgan emasmiz, bunaqa joy beradi deb. Mana Xudoga shukr, mana joy berishdi. Qanaqa sharoitda yashagansizlar? Sharoitimiz juda og'ir bo'lgan. Dalashpon nimada yashaganmiz. Bolalarimiz juda xursand. 4 ta farzandimiz bor, 3 ta o'g'il, 1 ta qizimiz bor. Bolalarimizni o'qitamiz degan niyatdamiz. Bir o'qimishli, bir kelajakda bir davlatimizga foydasiga degan inson qilib tarbiyalaymiz deb turibmiz endi. İnsan kadar için bana yurtumuzda köp işler bulu yaptı. Yani bizi hem ayalım, bolların, ferzantımız bilen kadar toptik şunlar zaten. Demak, jamiyatimizda yana bugunidan mamnun insonlar soni ortdi. Inson qadri uchun g'oyasini o'zida mujassam etgan ezgu g'oyalar ijtimoiy himoyaga muhtojlar hayotiga yangicha yashash zavqini bermoqda. Bugun kunda Yangiariq tumanida 119 ming nafar aholi istiqomat qiladi. Yildan yilga aholi soni oshib bormoqda. O'z navbatida odamlarning uy joyga bo'lgan ehtiyoji ham ortyapti. Yangiariq tumani markazida 6,5 gektar maydonda barpo etilayotgan Yangi O'zbekiston massivlarida nafaqat mana bunday ko'rkam va zamonaviy uylar, balki ta'lim muassasalari, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish korxonalari ish boshlaydiki, bular shu yerda istiqomat qiluvchi aholiga qulaylik bo'lib xizmat qiladi. Yaqinda yangi uylarning bir qismi o'z egalariga tantanali tarzda topshirildi. Birinchi o'rinda prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shunday sharoitlarga ega, o'z qulayliklarga ega uy-joylarga ega bo'ldik. Mana farzandlarimiz shunday joyda, o'z qulayliklarga ega, hamma sharoitlarga ega bo'lgan joylarda yashashyapti. Albatta kelajagi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Hamma sharoitlar bor, qulayliklarga ega, gaz, svet, suv ta'minoti bilan albatta ta'minlangan. Bolalar maydonchasi qurilgan, hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Shahnoza qatori Iroda Berdiyeva hamda Yulduz Yusupova ham yangi uylarning kalitlarini qabul qilib oldilar.
inson qadrining ulug'ligini his qilayotgan ushbu yoshlar ham berilayotgan imkoniyatlardan minnatdor. Shunday ishim, ko'rkam uylarda yashash har bir ayolning orzusi bo'lsa kerak menimcha. Mana bugun bizga shunday uyni topshirishdi. Sharoiti ayniqsa tumanimiz markazida joylashganligi, barcha sharoitlarga egaligi, suv, gaz, svetda muammo bo'lmasligi bizga juda ma'qul keldi. Ayol sifatida yana aytishim mumkinki, oshxonasini barcha sharoitga egaligi bizga juda ma'qul keldi ayol sifatida. Bir tarafimizda bolalar bog'chasi yaqin barcha sharoitlarga ega bog'cha ham, bir tarafimizda maktab farzandlarimiz uchun, bir tarafimizda mana ish joyimiz yaqin joylashgan. Biz uchun eng qulayligi shu. Yangi O'zbekiston massivida 37 ta 5 qavatli 770 ta uy joy qurilib foydalanishga topshirilishi ko'zlangan. Ayni kunlarda ulardan 7 ta 5 qavatli 170 ta xonadonli uylar qurib bitkazildi. Yaqin davrda mazkur massiv tumanning eng ko'rkam hududlaridan biriga aylanadi. Buning uchun hududda ishlar jadallik bilan olib borilayotir.